Mana bugün bizning Everbright avtosalonimizga yangi kirib kelgan avtomobil Jack Siaho E40X avtomobilimiz keldi. 55 kilovatli batareya, 430 km masofani bosib o'tadi ushbu avtomobilimiz. Ko'rib turgan bo'lsangizlar, ajoyib krossover. Kimga kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Ichki salonlari ham juda ham keng ishlangan. Ko'rib tursangizlar, hozir bitta atrofini ham ko'rsataman. Mana kimga kerak bo'lsa bemalol aloqaga chiqa olasizlar.